Chang'aroq ko'l, iqtisod kollej, stadiondan o'tganimizdan keyin ko'pirga yetmasdan mana shu ko'chadan burilganimizda Chip Prime'ning ko'chasida Satraton biznes uchun yarim tayyor uyimiz bor. Chang'aroq ko'l ko'pirdan tushib kelganimizdan keyin o'ng qo'lga ko'chaga kirganimizda Chip Prime'ga yetmasdan mana shu yerimizda Satraton 2 boksimiz bor. Ya'ni bu yerimizda noturar bitmagan здания miz bor. Ya'ni bu yerimizda bog'cha orientir qilib olsalar bo'ladi. Bog'chaning qaptoli любой biznesga qatib ketadi. Xohlasangiz sex ochib olsangiz bo'ladi, xohlasangiz мойка. А так hamma sohaga qatib ketadigan mana shu yerimiz sotib olib qo'yilyapti, xudo xohlasa. Bu yerimizda dokument hamma narsasi sozilyapti. Yana doim oltin odam bilan bir qator kelishib gaplashib olaveramiz hozir uyning egalari, bir здания ning egalari, xudo xohlasa. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, nomerlar qoldiramiz. Mana shu yerimizda mana shunday etib chiroyli etib instrumentlar qo'yish uchun ham mana shunday joylar qoldirib ketilgan ekan. Ko'rsangizlar bo'ladi, полностью mana shu yerimiz sex uchun, boshqasi uchun zo'r etib ishlab shu darajaga olib kelingan ekan. Xo'p, bu yerimizning zo'r tarafi, orqa tarafida ham ko'cha bor, oldi tarafida ham ko'cha bor. Hech qanday hech narsadan muammo bo'lmaydi. Bu yog'imizda manaki Chang'aroq ko'l, bu yog'imizda Danyar avtoelektrik, ya'ni avtoelektrikdan kirib kelganimizda mana shu yerimizga keladi. Mana. Так, hech narsadan muammosi yo'q. Mana shunday zo'r lokatsiyada mana shu yerimiz xudo xohlasa sotuvga qo'yilyapti. Narx navolari batafsil ma'lumot beramiz, xudo xohlasa. Undan oldin siz qo'ng'iroqchani layk, подписка ni bosib qo'yamiz. Bo'rimizning narxini ketolmasak, bo'rimizning narxini egalari 180 million so'm aytib o'tirgan, tong achib toshib kelishgan egalari bor deyapti. Siz bu o'ton bo'lsa, подписка bilan qo'ng'iroqchani bosib yuboring. Так, uyning egalari nomerlarini pastda описание da qoldiraman, o'zlarini bog'lanib, baraka qilsanglar bo'ladi. Hammaga yaxshi kayfiyat, sizlar bilan Mang'it Maklar kanali.